Üçüncü kanalı boylab, ister güzdaşlarga tayyor musiz? Kameralarını mahkamara taqing. Siz bilan kalidoskop. Halokat. Diqqat, yer ahli. Yer ahli diqqat. Sizning eng yaxshi harbiy kemangiz yonmoqda. Navbat endi sizga. Navbat sizga. Kalidoskop, qabul, qabul, qabul. Qabul, bu tuzoq. Ularga sen keraksan. Qani kim sizlarni qutqarar ekan? Kalidoskop, qabul, qabul. Саймон Кокс фильма. Роллерда Саймон Хэкок, Рокси Драйв, доктор Кристофер Джонс, астронавт Олен. У халок болды, амма уни ердан ташкардаги гайритабби цивилизация хайотке кайтарды ва унге супер куват берді. Софи Андерсон, Джули Голд, Дэнни Стиль, Евин Брокер, Тоя Вилкас. Tasvirchi Gordon Hickey. Ssenariy mualliflari Simon Cox va Simon Bowley. Kompozitor Benjamin Simons. Yarim odam, yarim robot. Uning vazifasi Yer yuzini ko'plab koinotdagi o'zga sivilizatsiya xurujlaridan himoya qilish, bizning zaminimizni egallab olmoqchi bo'lganlarga qarshi kurashish. Ular uni yerning himoyachisi deb atashadi. Biz esa uni kalidoskop deb ataymiz. Men kalidoskopman. Yer himoyachisiman. Bosqin Yer sayyorasi. Rejissyor Simon Cox. Salom bezorilar. Dada, Tom ikkimiz o'zga sayyoraliklar bosqinini bartaraf qildik. Barakalla, Freddy. Men o'zga sayyoraliklardan qo'rqaman. Dada, qachonlardir chindan ham yerni himoya qilaman. Agar chindan ham xohlasang shunday bo'ladi. Kim nima desa deyaversin, lekin doim yodlaringda bo'lsin. Jasur bo'lamiz. Ha-ha, jasur bo'linglar. Yana buzilib qoldimi? Yo'q, to'mayapti. Oyinga ozroq ushlanib qolar ekan degin. A, yana, Tom, mana buni ol. Menga u xalaqit beryapti. Faqat yo'qotib qo'yma. Ko'rishguncha, dada. Mudofa vaziri Delchinton AQSh va uning tarafdorlari javobi ko'p kuttirmaydi deb bayonot berdi. Agar general Luisian mamlakat harbiy obyektlariga tajovuzini to'xtatmasa. Bosh vazir Kobra bilan uchrashishi va mamlakatda sodir bo'layotgan terrorchilik harakatlari hamda Xitoy va Rus buzg'unchilarini Britaniya elchixonasidan chiqarib yuborganligini muhokama qilishini bildirdi. Menzi, ertaroq ketishim kerak. Bo'lmasa burdalab tashlashadi. Burdalab tashlashadi? Nimalar deyapsan? 9 da kengash yig'ilishi. Yelkanlarimni shamolsiz qoldirishmoqchi. Tom, sendan yaxshi vrach topa olishmaydi. Bu meni qahvam-ku. Quti, yana yodingdan chiqdimi? Yodimdan chiqqani yo'q. Oldin ko'rib chiqmoqchi edim. Ba'zi narsalarni qoldirib qolganini muhtojlarga bermoqchiman. Freddy yordamlashmaydimi? Yo'q. Agar yana janjallashib qolganingizni bilsa, marhum oyingiz go'rida tikka turadi. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal.
AQSh va Birlashgan Millatlar Tashkiloti urushga hozirlik ko'rmoqda, ammo general Lucien o'z bilganidan qolmayapti. Kelishuv muddati tugashiga 3 soat qoldi. Dunyo nafasini yutib kutmoqda. Yanami? Biz umid uzmasligimiz kerak. Ha, lotereya bileti sotib ol va yutuq chiqishiga umid bog'lab o'tiraver. Bu yoqqa kel. Biz baribir hech narsani o'zgartira olmaymiz. Bu meni omadli bo'yinbog'im. Axir sen omad va umidga ishonmaysan-ku? Ahvoling yaxshimi? Umid qilaman, bu kayfiyatingni ko'taradi. Ey xudoyim. Va nihoyat. Homiladorlik. Tagliklar. Biz yana bundan o'tamizmi? Bu yangi hayotimizni boshlanishi, yangi umid. Men yana ota bo'laman. Bormasam bo'lmaydi. Знаю, знаю. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sensiz nima qilardim? Rossiya prezidenti Koska prezident Vutermanni ogohlantirdi. Darhol harakat qilish kerak. Aks holda terrorchilar xuruji to'xtamaydi. Kimdir juda baxtiyor-ku. Yangilik bormi? Bu yoqqa qara. Juda ajoyib-ku. Jenny, buni qanchalik kutganimni bilasanmi? Buni bilaman. Unda nega g'amginsan? Tom, unga oson emas. Umid qilaman, bu uni o'ziga keltiradi. Birga bo'lsangiz, barchasini yengib o'tasiz. Bo'ldi qilinglar. Xayrli tong bolalar. Xayrli tongdan xonim. Xudo Nuh payg'ambarga kema yasa deb buyuradi. Buyuk toshqindan omon qolish uchun. U ulkan kema yasadi va unga chiqqan jonzotlarga yetadigan oziq-ovqat g'amladi. Kema dengizga chiqqach, jala boshladi va 40 kecha kunduz tinmadi. Yer yuzi 150 kun davomida suv ostida qoldi. Barcha tirik mavjudot g'arq bo'ldi. Xudo yakka shoxlarni ham o'ldirdimi? Xudo barcha baxtli bo'lishi uchun yomon narsalardan xalos bo'lishni xohladi. Yakka shoxlar esa kemaga ulgurmay qolishgan deb o'ylayman. Nuh kemasi haqida afsona, berilgan yangi imkon haqida afsonadir. Yangi imkoniyat haqida. Rebecca Dan, sevimli qiz. Farishtamiz, qizalog'imiz, yulduzimiz. Qayerda bo'lma, mehrimiz sen bilan. Shundaymi? Vaqtning tez o'tishini qarang. Salom Robert ota. Salom Tom, qandaysan? Menji yana homilador. Tabriklayman, bu axir ajoyib-ku. Kichik farishtang senga yordam berayapti. Tom, umid qilishdan to'xtama.
qo'rquvlaringni o'ylama. Tezda ko'nikib ketasan. Bu juda ajoyib yangilik. Bu Mendidan. Hozir javob bera olmayman, xabar qoldiring. Keyinroq javob beraman. Rahmat. Mendi, bu menman. Keyinroq ko'rishamiz. Barchasini rejalashtirib olishimiz va nishonlashimiz kerak. Jonzotlar yo'lga chiqishdi, ura ura. Jonzotlar yo'lga chiqishdi, ura ura. Chumoli bilan asalari barchasi kemaga chiqishdi. Sen buni ko'rdingmi? Nimani? Azizim, barchasi yaxshi. Mayli, qani barchangiz albomlaringizni olib, Nuh kemasiga olgan jonzotlarning rasmini chizing. Yerasima hodisasidan buyon bombalar juda takomillashdi. Shuning uchun uzoqni o'ylab ish ko'rish lozim. Bu xatoning takrorlanishi bo'lardi. Hukumat. Sen kechikding. Ajoyib bo'yinbog'. Boshlama. Barchasi yaxshimi? Yo'q. Ular allaqachon kelishgan. Sen esa barchasini ko'rsatding. Ular bosh tortishdi. Ey xudoyim. Tom. Gert. Hozir emas. Doktor Tom bugun juda band. Barchasi yaxshi. Nima gap Gert? Sen yo'lakni oxiridagi eshikni tuzataman deb va'da berganding. U juda xavfli. Gert, u eshikni qulfi yo'q, chunki u yong'in paytida chiqadigan yo'l. Odam kirishi mumkin. Eshikni faqat ichkaridan ochish mumkin. Sen xatardan xolisan. Ketdik. Siz erkaklar baringiz bir go'rsiz. Jangdan qimirlama. Ey xudoyim, Floyd, shunday qilish shartmi? Doktor T. Yangiliklarda aytishlaricha tez orada urush boshlanarmish. Ishontirib aytaman, bunday bo'lmaydi. Urushga borishni xohlayman. Harbiylarga qo'ng'iroq qilaman. Oldingi saflarda bo'laman. Axir men tug'ma qotilman-ku. Floyd, o'zingni yo'qotma, o'zingni bos, tinchlan. Xo'pmi? O'zingni yo'qotma va g'animlarni o'ldirish, ha, o'lib ketinglar, terrorchilar. Ha, o'lib ketinglar. Bugun juda asabiy ko'rinadi. Bugun barcha shunaqa. Come little gym
Bunaqa Floyd dünyada bitdi. Ey xudoyim. Sam, suratlaring buncha qayg'uli. Ular menga shularni ko'rsatishdi. Kimlar? Farishtalar. Axir aytdim-ku, tashlaganman deb. Sam, sen tuzalishing kerak. Agar qabul qilaversang. Nima, dadammisiz? Seni vrachingman. Senga yordam berishni istayman. Yordam bera olmaysiz. Hech kim yordam bera olmaydi. Sen farishtalarga ishonasanmi, Sam? Urush boshlanish haqidagi xabar barchaga boshqacha ta'sir qildi. Navbatdagi yana bitta terrorchilik mamlakati. Tez orada to'xtatishadi. Yangi urush bo'lmaydi. Mayli, ammo hozircha bu urushda g'alaba qozoning. Marhamat. Menji, bu menman. Keyroq ko'rishamiz. Barchasini rejalashtirib olib va nishonlashimiz kerak. Janob Miller, shoshmang. Nega bizni yopyapsiz? Barcha lozim narsalarni qildik. Yangi yong'in paytida chiqadigan yo'lak. Ha, ammo mening va kengashning ruxsatisiz. Bu to'g'ri qaror edi. Siz va kengash shifoxona bilan faxrlanishi uchun. Chindanmi? Mustaqil qaror qabul qilganingizdan xursandman. Shunday ekan, kengashning sizga nima kerak? Men buni nazarda tutganim yo'q edi. O'z boshimchalik bilan qaror qabul qilganim yo'q. Jerry, to'xtang. Biz insonlar hayotini yaxshilashga urinyapmiz. Ularni qo'llab-quvvatlayapmiz, umid beryapmiz. Shifoxonani yopib qo'ymang. Yanada ko'proq mablag'ni tejab qolishim mumkin. Juda afsusdaman, Tom. Barcha narsaning javobi bor. Vaziyat esa juda og'ir. Tezlik bilan odamlarni ko'chirishni boshlaymiz. Ko'chirishni boshlaysiz? Endi ularning yangi uyi bo'ladi. Bu esa garaj. Ishchilarimcha? Sizlarga momoygina tovon puli berishadi. Mijozlarchi? Barchani qutqarib qolishning iloji yo'q. Chiqinglar, ertagacha. Yaxshi boringlar, xayr. Salom, ishlashim kerak. Soat 8:00 da Corn Wall Street'dagi qahvaxonada uchrashamiz. Sakkizda ko'rishamiz. O'p qolaman. Buni rafiqam ko'rgan birodarlar, ijtimoiy tarmoqlarda barcha muhokama qilmoqda. Aynan barcha nimani ko'rgan? Sayohatchilar, avtobus haydovchilari, shifokorlar, hatto mashhurlar ham afrikalik bir diplomat qiyomat bashorati deb atalgan tasvirni ham ko'rgan. Men Londondagi odamlardan nimani his qilishgani haqida so'rab ko'rayapman. Odamlar nimanidir ko'rishgan. Siz nimani ko'rdingiz? Men Westminster ko'prigida turgandim. Birdaniga portlash va ulkan olovni ko'rdim.
Barcha narsa vayron bo'ldi. Atrofda yuqori haroratni his qildim. Bu tush emas edi. Singlim Avstraliyada yashaydi, u ham aynan shuni ko'rgan. Men ham buni ko'rdim. Ammo buni ko'rmagan odamlar ham ko'pchilik. Qiziq, bu nima bo'ldi ekan? Shaxsan men hech narsa ko'rmadim. Balki faqat tanlangan insonlar ko'rgan. Bashorat. Men esa xayolim mahsuli deb o'ylagan. Biz ham ko'prik ustida olovli sharni ko'rdim. Keyin u portladi. Olov tillari barcha narsani qamrab oldi. Bulutlar borliqni tutun qoplagandi. Yong'inlar qandaydir dahshatli nimadir yaqinlashib kelmoqda. Juda dahshatli. Buni tanamning har bir hujayrasi bilan his qilyapman. Bu kulgili. Qanaqasiga barcha bir xil. Yo'q, bo'lmag'ur narsa. Barchasi yaxshi bo'ladi. Yakka shoh. Lori, yordam ber. Nima bo'ldi? Eshitmadingmi? Yo'q, nima gap? Osmonda kosmik kema paydo bo'libdi. Menji, bu menman. Balki bu shunchaki vahimadir. Ammo shahardan bir necha kunga ketganimiz ma'quldir. Jin ursin, bu yana nima bo'ldi? Halokat signalimi? Barcha bizni yopishayotganidan xabar top. Barchani pastga to'pla. Ularni bu yerdan olib ketaman. Yaxshi. Ketishimiz kerak. Shunchalik dangasamisan, Floyd? Ketdik. Yong'in yo'lagiga qani ketdik. Kechirasiz. Axir aytgan edim-ku, bu xavfli deb. Eshikni yopish nega kerak bo'ldi? Floyd, yordamlash. Tezroq. Bu nima? Floyd. Bu qanday balo bo'ldi? Qochdik, qochdik. Ha, bular ruslar. Ruslar? Qanaqa ruslar? Qochinglar. Sizga nima kerak? Ruslar?
Xayrli tong, janob elchi. Yoningizga MI5 rahbari keldi. Men kirg'azishni istamagandim. Eshik ochib qolgan ekan. Uni men ochib qoldirgandim. Uni kirg'azishni istamagan edim. Uni kirg'azishni istamagan edim. Yo'q. Floyd? Yo'q. Floyd. Bu menman. Tom. Tom. Floyd. Floyd, nima qilyapsan? O'z ishimni. Том, вставай. Где мы? Быстрее, они приближаются. Закрыто, слава богу, закрыто. Какого хрена творится? Я нашла. Сэм, что ты делаешь? Это антидот. От чего? Ты не помнишь? Нет. В город пустили газ. Он всех превратил в зомби. Бежим. Қызым. Qizaloqim, u hech narsa qilgani yo'q. Unga tegmang. O'z holiga qo'ying. Tegmang unga. Nima? Qo'yib yuboringni itvachcha. Menji. Bu qilgan qilmishing uchun. Geret, ey xudoyim, men tuman, shifokor. U barchasi uchun javob berish kerak.
Omon musan, Tom? Bundan battar bo'lmaydi. Qanday qochib qutuldingiz? Yodimda yo'q. Ana bu tepaliklarda hushimizga keldik. Bu bizni uyimiz emas, to'g'rimi? Boshim yorilib ketay deyapti. Meniki ham. Men qotil edim, to'g'rimi? Yo'q. Sen meni va yurtni o'ldirding. Bularni barchamiz ko'rdikmi? Albatta. Elchi Mi besh rahbari bilan gaplashadi va bosh vazirga hisobot beradi. Yaxshi qoling. Bu yerga qanday kirdingiz? Qochinglar! Floyd, nima qilyapsan? O'z ishimni. Floyd, o'zingni yo'qotma. Tinchlan. Men o'zingni bos. Men. Tinchlan. Men qayerdaman o'zi? Bilmadim. Ammo qilgan ishing noto'g'ri. Sam. Sen Samni o'ldirib qo'yding. Nima qilib qo'ydim? Juda afsusdaman. Juda afsusdaman. Quloq soling. Elchingizni ulkan kulfat kutyapti. Quloq soling, tez orada Mi 5 xabar topadi. Men ashaddiy qotilman, ashaddiy qotilman, ashaddiy qotilman. Tezroq bu yoqqa. Troq. Floyd, birortamizni o'ldirmoqchi bo'lmayotgandirsan? Albatta yo'q. Men har doim telba bo'lmaganman. Yo'q. Qachonlardir sayohat qilishni xohlardim. Qandaydir muhim ish qilishni istardim. BMT yoki Qizil xochda ishlashni xohlardim. O'zingni qanday his qilyapsan? Tuzalib ketgandek. Chindan ham o'zgargansan. O'zbekcha filmlar va seriallar makoni aslmedia.net. Agar javob kerak bo'lsa, uni o'sha yerdan topamiz. Ketdik. Ha, ketdik. Bizni sirg'izishlar kutmoqda. Ketdik. Siz kimsiz? Yotinglar! U bizni qidirib kelgan. Tom, yot! Tom! Oh, ajoyib zarba! Qani ketdik. Ketdik. Do'stlarim, kinoteatr yodingizdami? Albatta. Ishongim kelmayapti.
Ага. Ajoyib to'rim. Biz olamda yolg'iz emasmiz. Har doim kimdir bizni kuzatib turadi. Bu juda ajoyib. Ha. Bu o'sha tomosha ko'rsatmasini olib chiqing. Kechirasiz xonim, sizni bir daqiqaga mumkinmi? Quloq soling, sizdan boshqa kelmaslikni iltimos qilgandik-ku. Qo'yib yuboringlar. Пустили газ. Все стали зомби. Открывайся! Том! Том! Том, это единственный способ выжить. Я говорил. Тебе это не нужно. Ты должна выздороветь, помнишь? Выздороветь? Я больна. Моя сумка. Я потеряла сумку. Бошка келекорма, ифлас. Полиция чакраман. Ольф кеткенин яшеда. Барченгиз, ольф кеткенингиз яшеда. Нет, мне это больше не нужно. Мы в мире не одни. Всегда кто-то следит за нами. Кеттик. Кеттик. Barchasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi, yig'lama. Bo'ldi, qo'rqma. Xavfsiz joydasan. Senga o'zim yordam beraman. Men sog'aydim. Nima desang deyaver, Tom. Ammo doriga qaramligim g'oyib bo'ldi. Ular seni ham Floydni ham davolashdimi? Bu qanaqa kelgindilar bo'lishdi? Men u yoqqa bormayman. Uyga qaytishni istamaysanmi? Uyga? Meni uyim yo'q. Gerit, ahvoling yaxshimi? U barcha qilmishi uchun javob berish kerak. Umrim davomida qasos olishni istadim. Umrim davomida. Barcha erkaklardan nafratlanardim. Uni deb. Men ochaman. Gert, meni kutib tur. Kutib tur dedim. Gert. Men seni otangman. Meni otam. Billy McCoy. Barchasi joyida, menga ishonaver. Yaxshi qiz bo'ldi, eshikni och. Bu juda muhim. Gert, meni kutib tur. Gert, meni kutib tur dedim. Unga quloq solishim kerak edi. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Billy,
Bu yerde nima qilyapsan? Ey xudoyim, Billi, o'tinaman. Nimalar qilyapsan? Sen unga barchasini aytib bergansan. Men unga hech narsa aytganim yo'q. O'tinaman, Billi, qo'yib yubor. Billi, qo'yib yubor. Sening qizing. Billi, o'tinaman. U mening ham qizim. Sendan og'iz ochmaslikni iltimos qilgandim. Oyinga saboq berib qo'yishim kerak. To'g'rimi, onasi? To'g'rimi? Yo'q. Yo'q. Barchamiz o'z dahshatimizni yengib oldik. Xo'sh, senchi? Tom oramizdagi eng ideal inson. Uni ojiz tomoni yo'q, to'g'rimi? Kechirasizlar. Sizlar sog'aydingiz. Men esa shunchaki uyga qaytishni xohlayman. Xizillashyapsanmi? Menga ishoninglar. Sizlarni uyga olib boraman. Qachondir. Biz senga ishonamiz, Tom. Ammo o'zing nimani yashiryapsan? Quloq soling, savollaringiz bilan jonimga tegdingiz. Tom, quloq sol. Tom, men bilan qandaydir ajoyib narsa sodir bo'ldi. Endi men ozodman. Ora. Ajoyib do'stlarim. Bu juda yaxshi. Ammo Floyd, sen shizofreniksan. Gertesa, narsizm. Samantha, senda esa kuchli depressiya. Quloq solinglar. Bu xastalik alomatlari juda jiddiy. Meni kechirasizlar, ular bir tunda g'oyib bo'lib qolmaydi. Shuni bilib qo'ying. Men bilan borasizmi yoki yo'qmi? Tom barchasini tushunmadi shekilli. Thank you.
Bizga hujum qilishdi. Barcha oyoqqa. Kechirasan, Gert. Kechirdim. Целься и стреляй. О, да. О, да. Barchasi joydamisan? Ahvolim joyda. Birgalikda harakat qilamiz. Bu yerda markaziy boshqaruv punkti bo'lishi kerak. Bu haqiqat deylik. Xo'sh, keyinchi? Keyin uyga. Ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'l. Ot. U tomonga qochinglar. Bo'lib qol, Garrett. Bu yoqqa, bu yoqqa. Tom, yordam ber. Sam, yugur. Pana qilib turaman, yugur. Endi tushundingmi? Nimani? Nega bu yerda ekanligimizni? Buni nimasini tushunishim kerak? Uyga qaytish uchun-da. Yo'q, yo'q. Nega bizni bu yerga olib keldilar? Yo'q, sen nega bizni bu yerga olib kelding, Tom? Nima? Tezroq bizga hujum qilishdi. Men kalidoskopman. Yer sayyorasini himoyachisi. Yordamga chaqir. Ular uni yer sayyorasining himoyachisi deb atashadi. Janob Robinsonni chaqirish kerak. Yo'q, Freddy, shoshma. Axir dadam shunday dedi. Men uddalayman. Biz uni kalidoskop deb ataymiz. Men kalidoskopman.
Мен калейдоскопман. Мен калейдоскопман. Мен калейдоскопман. Cesur bo'linglar. Cesur bo'linglar. Meni eshityapsizlarmi? Ha. Qayerdamiz? Kosmik kemadamiz. Bu yerga kichik samo kemasida uchib keldik. Bularning barchasi tushimga kirdimi? Biz ham bularning barchasini ko'rdik. Barchasi haqiqat. Biz sog'aydik. Sog'aydik? Axir bu yerda bor yo'q 20 daqiqa bo'ldik. 20 daqiqa? Ammo nazarimda kunlar o'tib ketgandek tuyuldi. Bizni bu yerga shkafdagi skeletlarimizni yo'qotish uchun olib kelishmagandir. Nega ular o'tmishimizni eslashga majbur qilishdi? Qandaydir sababi bordir. Razor White radiosini tinglayapsiz. New Yorkning eng markazidan. Kun notinch boshlandi. AQSh va BMT qo'shinlari Lusien armiyasini qurshab oldi. Rossiya va Xitoy javob qaytarish bilan tahdid qilmoqda. Bundan tashqari, samoda sirli kosmik kema paydo bo'ldi. Kimdir buni samoviy tashviqot deyotgan bo'lsa, boshqa birov yomonlik alomati demoqda. Tez orada barchasi ma'lum bo'ladi. NASA'ning xabar berishicha, xalqaro kosmik markaz tez orada kema bilan aloqa o'rnatadi. Balki qandaydir sirli hodisa sodir bo'layotganidan xabar toparmiz. Parvozlarni nazorat qiluvchi Houston markazi. Komandir Fibre. Tez orada vizual aloqa o'rnatasiz deb o'ylaymiz. Hozircha hech narsa ko'rinmayapti. Siz uni allaqachon ko'rishingiz kerak edi. Shoshilmanglar. Nima qidiryapmiz o'zi? Tez orada bilib olamiz deb umid qilaman. Bu nima bo'ldi? Nazarimda obyektni ko'ryapmiz. Hisobot bering. Nimani ko'ryapsiz? Jeff, hisobot ber. Jeff! Xudoyim. Shahar ko'chalarida ulkan mashinalar tirbandligi yuzaga kelgan. Politsiya odamlardan uyni tark etmaslikni iltimos qilmoqda. Qaytaraman, birodarlar, uyingizdan chiqa ko'rmang. Yo'qmi? Ey Xudoyim.
nima bo'libdi? Mustaqillik kuni, ammo haqiqiy. Tasdiqlayman. Nyu-Yorkga hujum qilishdi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, shahar markazida kuchli portlash sodir bo'lgan. Menga xabar berishlaricha, Manhattan g'oyib bo'lgan. Manhattan yo'q qilingan. Bizga hujum qilishdi. Xitoy elchisi Xitoy davlati urushga tayyorligini bildirgan. Eron, Shimoliy Koreya va Rossiya hozircha jim turishibdi. Tezroq qochinglar, qochinglar. Nyu-Yorkga hujum qilishdi. Kim yoki nima ekanini bilmaymiz, ammo barchamiz bemalol aytishimiz mumkin. Bu dahshatli xabar. Juda dahshatli. Nyu-York vayron qilindi. Menzi quloq sol. Balki vahima qilayotgandirman. Ammo shahardan 1-2 kunga jo'nab ketganimiz ma'qul o'xshaydi. Men minglab kichik kemalarni ko'ryapman. Millionlab kemalar. Ey xudoyim, bular harbiy kemalar. Barchani ogohlantirish kerak. Qaytaring. Shunchalik ko'pki. Ularga ayt, bu hujum. Javob beringlar, aloqa yo'qolyapti. Aytinglar, nimani ko'ryapsiz? Ayting. Nimani ko'rayapsiz? Barcha kemalar to'liq jangovar holatda. Bu bosqin. Qaytaraman, bu bosqin. Sizni tushundik. Kuting. Yiqilish, tormor qilish. O'lim biz uchun. Ular bizni ko'rishdimi? Vaqti yetib o'lim keladi. Ular Tinch okeani bo'ylab olovli halqa yasab ketishyaptimi? Nima? San Andreas yorib o'tishi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Shimoliy va Janubiy Amerikaga hujum. Mexikoda, Los-Anjelesda portlashlar, San-Fransiskoda ham. Prezident Waterman dunyo davlatlari rahbariyatidan bundan ham yomoniga hozir turishni so'radi. Bosh vazir shaharlarimizni himoya qilish uchun barcha choralar ko'rilganini e'lon qildi. Ko'chani bo'shating. Aholini ko'chadan olib keting. Tezroq. Ko'chani bo'shating. Ko'chani bo'shating. Jangga. Qochinglar. Ey xudoyim,
O't oching, o't oching. Chekinamiz. Panaga o'ting. Orqaga. Orqaga. Chekinamiz. Chekinamiz deyapman. Havodan madad kuchlari qayerda qoldi, ha? Nimadir qilishimiz kerak. Telefon ishlayapti. Qani menzi bo'la qol, javob ber, javob ber. Ko'chani tark etinglar, ko'chani tark etinglar. AQSh hukumatı Los-Angeles va Nyu-Yorkda sodir etilgan portlashlarga javoban yadroviy raketalarni ishga soldi. Yordam beringlar. Agar bu xabarni olgan bo'lsangiz, yordam bering. Mexiko, Los-Angeles va Vancouver shaharlari yordam yuboringlar. Bizda suv tugadi. Qo'rqayapman. Tuzoqqa tushib qoldim. Bizga yordam bering. Bizga hujum qilishdi. Nima qilishni bilmayapman. Menga bu qo'rqinchli tush deb ayting. Nima uchun? Ular nega bunday qilishyapti? Qurbonlar soni juda ko'p. Telefon aloqasi ishlamayapti. Düşman oldunda. Bizge komak gerek, komak. Orkaya, orkaya, çekinemez.
İsrail ve Tehran'da dahşatli portlaşta sadır bölgen hakkında haber verişmekte. İki devlet siyasetçileri hem cevap zarbası verilişini açmakta. İltimos cevap verinler. Alo. Freddy, bu menman. Tom, qo'ng'iroq qilgan vaqtingni qara. Barchasi joyda. Ha, shunchaki kichkinagina hujum uyushtirishmoqda. Nima balo, oydamsan? Chinursan. Ular odamlarni olib ketishmoqda. Nyu-Yorkdagi portlash bu terrorizmni vahshiylarcha tahdidi. Javob zarbasi esa. Bir soniya. Shahar markazida yadro bombasi portladi. Nyu-York bu faqat boshlanishi. Biz AQShni yer yuzidan supurib tashlaymiz. General Lucien mamlakatiga yadroviy zarba berilganidan so'ng Amerika Qo'shma Shtatlari albatta javob zarbasini olish haqida bayonot berdi. Nega men tushunmadim? Freddy, yashirinma. Nima? Juda ko'plab xatolarga yo'l qo'ydim. Buni bilaman. Ammo menga quloq sol. O'tinaman. Seni olib ketishlariga qo'yib ber. Ular barchani o'g'irlab ketishmoqda. Yashirinishimiz kerak. Raketaga qarshi himoya tizimi ishga tushirildi, ammo yadroviy zarbani qaytarib qolish mumkin. Ular bizni o'g'irlab ketishmayapti, Freddy. Yadroviy zarbadan qutulib qola olmaydi. Ular bizni qutqarishmoqda. Nima? Ular bizni kimlardan qutqarishyapti? General Lucien mamlakatining Shimoliy Amerikani butunlay yo'q qilishdan boshqa chorasi qolmaganligini e'lon qildi. O'zimizdan. Ishon menga, Freddy. Ular yordam berishmoqchi. Ishonching komilmi? Ular barchani qutqarib qola olmaydi. Odamlar yashirinib olishdi. Bilaman. Ovozingni eshitganimdan xursandman. Freddy, menzi homilador. Tom, bu ajoyib yangilik. U sen bilanmi? Men uni qayerdaligini bilmayman. Tom. Qo'rqmanglar. Barchasi yaxshi bo'ladi. Shuncha yil davomida ruhiy buzilishlarni o'rgandim. Bizni davolab bo'lmaydi. Biz o'zimiz mashaqqatli yo'lni anglashimiz kerak. Barcha narsamizdan ayrilishimiz kerak va nihoyat anglashimiz uchun. Freddy haq. Tirik qolgan odamlar yashirinishadi. Ular uydan chiqishga ham qo'rqishadi. Kimdir ularga aytishi kerak. Hey! Nima qilyapsan? Hammasi joyda. Odamlar qo'rquvda. Ularni nega olib ketayotganingizni ayting, o'tinaman. Thank you.
Yer ahli, dikkat. Yer ahli, dikkat. Mening ismim Thomas Dan. Men Londonlik vrachman. Meni birinchilardan bo'lib olib ketishdi. Men yetakchi ham, rahbar ham emasman. Oddiy insonman. Kelgindilar nega bu yerdaligini bilaman. Tepadan yerda nima bo'layotganini ko'rib turibmiz. Terrorchilar bir chiziqdan yadroviy bombalarni portlatishmoqda. Meksika, Amerika va Kanada bo'ylab. Bu global javob qaytarishga sabab bo'ldi. Barcha davlatlar javob zarbasini yo'llashmoqda. Bir-birini aybdor qilishmoqda. Zanjir reaksiyasi boshlandi. Amerikaning yarmi yo'q qilindi. Bu hali hammasi emas. Vaqtimiz juda kam. Men faqat ingliz tilini bilaman. Shuning uchun boshqa tillarga tarjima qiling. Bu jonzotlar, ular bizga yordam berishmoqchi. Agar yashashni istasangiz, yashirinishni bas qiling va sizni olib ketishiga qo'yib bering. Bu dunyoimizning tugashi deb qo'rqaman va ular bizning yagona umidimiz. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net TASX video portal. Bunday kunda nima ham deyish mumkin? Amerikaning yarmini yo'q qilishdi. Samoda esa kelgindilar paydo bo'lishdi. Sizlarga Injildan parcha o'qib bermoqchi edim. Ammo yo'q. Sizlar yaxshirog'iga munosibsiz. Biz yo'ldan adashib ketdik. Hokimiyatga o'chlik va ochko'zlik bizni barbod qildi. O'zimiz yaratgan chegaralar bizni kichkina olamimizni tutqunlarga aylantirdi. Hatto tanamiz rangi ham bizni dushmanga aylantirdi. Afsus chekmang. Bizga ikkinchi imkoniyat berishdi. Yangi ibtido. Hozir azob chekyapmiz, ammo bu o'tib ketadi. Bizning qiyomat kunimiz keldi. Va bu kun kimligimizni ko'rsatadi. Urushlarga chek qo'yadigan vaqt keldi. Kelajak uchun. Gullab yashnash va baxt uchun kurashadigan vaqt bo'ldi. Muhabbat va g'urur uchun. Kim bo'lganingizni yodingizga oling. Va yangi dunyo sari qadam qo'ying. Vaqt bo'ldi. Yaratganning muhabbatiga umid bog'lang. U bizni himoya qiladi. U barchamizni himoya qiladi. Tom. Xudoga shukr. Ahvoling yaxshimi? Bilmayman. Tom, men seni ko'rdim. Sen juda ajoyib eding. Menzi, seni olib ketishlariga qo'yib ber. Quyosh chiqyapti. Bu paytda shahar bu qadar go'zal bo'lishini payqamagan ekanman. Menzi, iltimos.
Koçada mısın? Menzi. Oy yıkara. Sen o şehirde misin? Ha. Hatta uyumuzda yağım alaka işleme yaptık. Biz barçamız kem adamız. Men esa bu yerda qolib ketdim. Seni shu qadar sevamanki. Biz chindan ham harakat qildik. Ha. Harakat qildik. Imkonim boricha harakat qildim. Sen eng yaxshi eding. Mendi, iltimos. Seni olib ketishlariga qo'yib ber. Bu bizning yagona imkoniyatimiz. Barchasi yaxshi sevgilim. Men yolg'iz emasman. Rebecca bilan birgaman. Hech qachon yolg'iz bo'lmayman. Shunchaki u bilan vidolashmoqchi edim. Tom, kemalar uchib keladi deb o'ylamayman. Tom! Farishtalarga aylanishdi. Toki biz yangi uyimizni topmagunimizcha bizni himoya qilishadi. Ular nega bizni qutqarishdi? Kim biladi deysan? Umidni yo'qotmaslik kerak. Umid. Bizde fakat ugina kaldı.
Продюсер и режиссер Саймон Кокс. What can you see on a night like this? When everything has fallen down, an ocean of dreams is pushed too far. Step into the new world. Step into the new world.